Oqxo'rga o'xshab kimga qarayapsiz? Anavi bizada ishlayku Svetami? Shu ham ferromi deymanda. Nima deyapsiz, tog'a? U aqlli qiz, unday demang. Uni sha'niga til tekkizmang. San biron marta man biron narsaga til tekkizganimni ko'ruvdingmi? Arro. San qayerdan bilasan uni aqlliligini? Kecha uyga chaqirdi. Nima? Kecha uyga chaqirdi. Obdon gaplashdik. Xo'sh, xo'sh. Ikki martaga yerga tegib ajrashgan ekanda. Keyinchi? Keyin u yoqdan bu yoqdan surishtirsam, juda qiynalgan ekanda. Savobini oldingmi? Ha, savobini oldim. Nima qilding? Ha, shu ovqatni yig'ishtirdik, ovqat yordam berdim. Keyinchi? Keyin qorong'i tushdi, uxlagim keldi, uyga bordim. Qolmadingmi? Qoling, qoling deyaverdi, qolmadim. O'zbekchiligiga to'g'ri.